Assalomu alaykum aziz mehribonlarimiz hamda bizning sevimlilarimiz. Azizlar, bugun ikki mehribonni surpriz qilib xonadonga olib kirish arafasidamiz. Kiyim bilan kiyib olinglar, oldimga kelinglar. Ikkalanglar. Ikki mikamamiz. Qaratmang buqa, menga yo'q qaratmating. Menga qaratib turaverasiz. Bugun Mahmudaxon onamiz 51 bahorlari. Xudo xohlasa bu boshqacha insonlardan bunga surpriz bo'lyapti. Ya'ni jiyalarning nomlaridan Muazzamxon, Sohibaxon, Azizaxon hamda Bonuxonlarning nomlaridan hamda ularga yaqindan yordam berayotgan Ikromjon akam bo'ladilar. Ikkita kiyimimiz ichida ikki mehribon bor. Aniq bilaman, hozir Mahmudaxon onam bu fursatdan kutmaganlar. O'zim hayotimda ham birinchi marta bo'lyapti. Menimcha boshqacha bo'ladi degan umiddamiz. Xonadan kiramiz, ketdik. Mega mehr bergan inson albatta mehr oladi. Mehr jonsiz qolmaydi. Bugun xola jonim. Rahmat. Rahmat.
Assalomu alaykum. Onajon, yaxshimisiz? Ko'zlaringizdagi bu marjonni yarashib turganini qarang. Artiman yarashyapti. Artiman yarashyapti. Bu baxtga, bunday quvonch yoshlariga yetgan onalar bor, yetmagan onalar bor. Faqat quvonchdan yig'laylik, g'amdan yig'lamaylik. G'am yoshlari sizlarga umuman yarashmaydi. Ayniqsa sizning mehribonga yarashmaydi. Bugun siz endi onajon demayman, ko'proq mehribonim deb murojaat qilaman. Sababiki, mehr ko'p bergansiz-da. Shuning uchun. Birinchi savolim. Mana shuncha mehrni qayerdan olgansiz? Onamdan. Alloh bergan, onamdan olganman bu mehrlar onamdan, jigarlarim, opa, singillarimdan, mana shu insonlar. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz Mahmudxonni? Yo'q, kutmagandim. Bugun nechta bahorga kirdingiz? 51ga kirdim. 51. Bugun 51 bahoringizda bir mehribondan ko'p gul olganingizni bilaman, lekin biz bilan birgalikda birinchi gulingizni oldingiz. Biz bilan birgalikda Xudo xohlasa sizdan yana o'sha mehribon bilan birgalikda 49 dona gul qarzimiz bor. Alloh nasib qilsa 49 dona birga-birga olib kelamiz. 100 yoshlarga kirganingizda kim bugun bizni taklif qilgan deb o'ylaysiz? Muazzam qizim. Muazzam. Muazzam xon qizim taklif. Qayerdan bilyapsiz? Chunki yuragim aytyapti. Qizingizmi deganingizmi? Qizim, qizim, qizim sizni qizingizman degan. Ichkaridanmi? Mehmon kelishganmi? Yo, onlayn telefon qilishadimi? Yo. Qanaqadir yuragim sezyapti-da, mana baribir jigar jigarga tekkanda, yurak-yurakka tekkanda sezadiku bu narsa. Yoqdimi Mikki Mouse'larim? Albatta. Bugun siz uchun atalgan mana shirinliklarni ushlab bitta Mikki Mouse'im turibdi. Yoningizda sizga kulib yana bitta Mikki Mouse'im turibdi. Qaysi Mikki Mouse'imni quchoqlaringiz kelyapti? Qaysi birini? Ikkalasi ham jonimdan ortig'im. Albatta, mana shuni. Qani to'rtta beringchi. Ushlab turing. Adashmaysiz-da? Lekin adashib qolishingiz ham mumkin-da. Bu yoq o'ting, bu yoq o'ting ona. Sizlar turinglar shu yerda. Lekin baqa, mana oldim ekan ona siz keling. Mana o'ting. Yaxshilab qarab oling. Adashib qolmang yana. Yo'q, shunisi. Aniqmi? Ha, shunisi. Aniq Muazzam xon ismi. Ha. Bugun sizni ko'nglingizni olmoqchi bo'lgan mehribonlaringiz. Avvalo birinchi rahmat kimga aytmoqchiman, bilasizmi? Kimga? Onamga. Yana bitta juda ham katta rahmat aytadigan inson bor ekan. Bunday insonlar hozirgi kunda anqovni urug'ida, bilasizmi? Bu meni singlim, xolalarim, albatta nima deydi? Farzandlarim. Bugun siz Muazzam Mahmudxonni jiyanlardan e'tibor ko'ryapsiz-da? Ya'ni siz xolasiz, to'g'rimi? Birinchi rahmatni singlingizga aytyapsiz, onangizga. Eng katta bedi rahmat aytadigan inson bor. Ismlarini eshitishga tayyormisiz? Ha. O'rtingizda kamera ushlab turibdi, Akramjon aka. Inimda, insonimda meni. Birinchi rahmatni xotiraga bering. Birinchi rahmatni shu insonga aytamiz. Nimagaki? Farzandlar mana shunday kamolga yetishishiga katta qissasi bor inson mana shu inson bo'ladi. Bugun Muazzamxon, Sohibaxon, Azizaxon, Bonixonlarning nomlaridan hamda oila a'zo, barcha qarindosh urug'larning nomlaridan sizning mehribonligingizga rahmat aytmoqchi bo'ldik. Xohlagan Mikki Mouse'ni quchoqlab boshini olavering. Xohlaganingizni. Ya'ni maskasini oling. Boshini desam yo'qmi, noto'g'ri tushunib qolmasin. Maskasini olavering. Qaysi birini olmoqchisiz? Opa! Unisi kim edi? Bunisini ismi nima aka? Bunisini. Hajlarga boring. Qizim yo'q demang deb keldim-da. Ana. Bunisi kim? Bobi joyda. Ona, bu oila boshqacha oilada o'zi. Men yaxshi ko'raman bularni, to'g'risi.
surpriz qilishni yaxshi ko'rishadi. Keling, hozir bir ish qilamiz. Bir so'zni ko'p bora aytadim. Og'irda aytyapman, hozir mana shu o'rtada aytmoqchi bo'ldim. Sinimdan tilak eshitishdan oldin, negaki siz keragidan ortiq hozir quvonchga ega bo'lib oldingiz-da. Ayni damdagi eng baxtli xola kim desam, nima deya olasiz? Albatta, men. Eng baxtliman hozir. Men baxtliman. Videolarim davomida juda ham ko'p bora bir so'zni aytardim. Ayrim bir kimsalar bu so'zlarni xoyi xavas so'zlar degan so'zlarni aytishdi menga. To'qima so'zlar deyishdi-da. Shuni isbotini qilishni boshladim. Men hech qachon bir so'zni aytayotganimda to'qimayman-da. Oldin isbotini hayotda ko'raman-da, keyin bir so'zni aytaman, bir kishiga ibrat bo'lsin degan holatda. Mana shu fursatlaringizni endi hamma imkoniyatdan kelib chiqib gapiradi. Men ham imkoniyatimdan kelib chiqib gapiraman. Ortiqcha to'qima, qo'shimcha gaplar yo'q. Mana shu lahzadagi hozir baxtingiz sizni, quvonchingiz, ha? Keling savdolashamiz shu baxtni. Men dallollik qilaman. Baxt savdolash bo'ladimi? 10 ming dollar beraman. Yo'q. Qurbim 20 mingga yetadi, bundan ortig'i yetmaydi. 20 ming dollarga. Million berganingizda ham meni baxtimga andaq bo'lmaydi. Bir og'iz so'z. Sotdim desangiz bo'ldi. Yo'q. Chunki meni baxtim mana shu oilam, meni baxtim shu tinch nimalarim, mana shu inilarim, nimalarim. Meni mana shu ota-onam meni eng katta baxtim. Mana. Onajon, bir so'zni ko'p bora aytardim. Ota uchun sizni bergan pulingiz emas, ona uchun bergan pulingiz emas. Bir kuni bir bora aytgan shirin so'zingiz eng katta boylik derdim. Otangizga, onangizga har kuni millionlab pul bering, biroq shirin so'z aytmasangiz, bu ota bilan ona eng baxtsiz insonda hayot kechiradigan so'zni gapirganimda ayrim bir kimsalar bu hammasi to'qima so'zlar degan javobni gapirishdi. Men buni isbotini mana shu orqali isbotlayapman. Mana. Haqiqatan ham onamga 20 ming dollar taklif qildim, lekin onam bu baxtni sotishni xohlamadi. Men olib ketmayman bu baxtni o'zim bilan. Faqatgina bir og'iz so'z. Sotdim degan bo'lardi, men olib kirib berardim. Ateng shu pulni mashinamda olib yuraman. Mana shu so'zni eshitish uchun. Lekin bu baxtlarni haqiqatan ham hech qaysi bir boylikka alish bo'lmaydi. Baxtga to'lib yuring, to'lib yuring. Sizning mana shu baxtingizni ayrim bir xolalar ko'rishsa, mehr berish zora boshlayorsa, jiyalarga. Bejizga aytmayman, mehr bergan inson albatta mehr oladi. Ana endi sizni bugungi mana shunday chiroyli shodiyoniga olib kelgan jiyaningiz niyatlarini eshitmoqchiman. Bu fursatlar ancha kutildi. Niyatlaringiz. Xolajon, tug'ilgan kuningiz bilan umringiz uzoq bo'lsin. Alloh qaytib bergan xolamlarni umrlari uzoq bo'lsin, tanjonlari sog' bo'lsin, bolalarini baxtiga yuzlarga kirsinlar, hajlarga borsinlar, bolalarini orzu-havasini ko'rsinlar. Qizim yo'q deb xafa bo'langlar. Qizim yo'q demang xola. Biz bormiz, ha? Mana jiyanlar hammamiz qizmiz. Men qiz tug'maganman deb doim o'ksiyveradilar-da. Hamma singillarda bor, xolamlarda yo'q. Hammasi o'g'il. Qarang onajon. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qizlar siz uchun har narsaga tayyor. Bu qizlar o'zi ishonasiz, mana shu kiyim o'zi 100 da ichidagiz, gras issiqlik. Lekin sizning quvonchingiz uchun bular harakat qilishdi. Haqiqatan ham mana shu mehrga arziysiz. Arziydigan insonsiz. Bugun hamma niyatini eshitaman. Har bir so'zga farishtalar omin deydi. Onajon, sizdan oxirida eshitaman. Niyatlaringiz. Ha, ilohim. Alloh ko'p xatorda qilsin. Birinchi o'rinda sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik bersin. Ilohim, hamisha bolalarining baxtini, taxtini ko'rsin. Nevara-chevaralarini ko'rsin, evaralarini ko'rsin, hajlarga borsin. Alloh ko'p qatorda, ko'p qadin, ko'p asrasin, shuni qatorda Alloh asrasin. Hamisha mana shu o'ynab kulib yursa bizning baxtimiz birinchi o'rinda. Sog' bo'lingiz, salomat bo'lingiz, hamma aynani ham tenjaningiz sog' bo'lsin. Topganingizga Alloh baraka bersin, ishingizni baravardan bersin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh niyatingizni bersin. Hammalari qo'shganimni ham qo'sha qarasin, topganlari yaxshiliklarga, to'ylarga buyursin. Hamma ham nima niyat qilgan bo'lsa, Alloh o'zi berguvchi. Allohu akbar. Adashmasam, 2-chi yosh katta onam mana shu onam. Endi o'zbekim xalqiga oldin katta gapirsin deydi-da ona. Niyatlaringiz. Keyinina yana rahmat bo'llarim. Tanjoningni sog' bo'lsin. Shu narsani uyushtirganni umriga rizqiga Alloh baraka bersin. Doim bularga shunchalik hurmat qildimi, Alloh uni ham hurmat qilsin. Kelajakda yaxshi inson bo'lib, farzandlardan qaytsin. Ikromjonni ham Alloh umriga rizqiga baraka berib, shu farzandlarni tarbiyalab, shu voyaga yetkazib, shunchalik darajaga yetkazgan ota-onasiga ming rahmat.
yapıyorsunuz? Kıtınım ya bunu ruzu arız kolu olsun. Bunu koyuyorsun yani köpünü kursun. Yani köpünü kurup 60'dan koşup 70'i yitip 80'den saklayıp 90'a yitip 100 geçiriyen de yan. Yani hananız maşıda can boru kuşu nasip uzaksın. Doğum sana ne bir şeyine gir oğuz bilsin. Tence yine soğuk kısın. Niyet mahsulüyle Allah bilsin. Hazretleriyle başka malı köyüne. O da ona inanılmasa umurları uzağa bilsin. Doğum topkan yine doğum yaşlı kule gel. Yaşlı geçse oğla gel. Hacılı gibi yürsün. Kayda bu sen yoluyla açıp yüzüğüne yol olmasın. Rabbine hattın, Rabbi dünya sattın, Rabbi nokta sattın, Rabbine azabına rahmet gör. Allahu akibar. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Mana bugun Mahmudaxonni tavallud kunida turgan ekanmiz. Ajoyib tantana bo'ldi. Avvalo mana shuni tashkil qilgan Ikromboyga, uni qizlariga, oilasiga, hammasiga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Qizlari tushgan yerda azizi muhtaram bo'lsin, doim baxti bilan yursin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Mana tug'ilgan jiyanimizni ham umriga sihat barakot bersin, bolalarining rohatini ko'rsin, uzoqdagi o'g'illarini o'zi panohida asrasin. Hech qachon baxt tark etmasin. Umriga oxirigacha mana shunday baxtli, saodatli bo'lib yursin, nasib qilsin hammaga ham. Shuni qotada bo'lagi ham. Avvalambor assalomu alaykum. Hammani xush kelibsizlar mehmonlar. Shu jiyanim tug'ilgan kuniga sababli shu mana qilganlarni ham tanjani savob bo'lsin. Nima ezgu niyat talabi bo'lsa bilsin, Ikromjonga ham yaxshi kelinlarni bilsin Alloh. Doim umr uzoq bo'lsin. Armiyada xizmat qilayotgan o'g'lini ham tanjani savob bo'lib esa nima xizmatlarini qilib kelishligini Allohim nasib qilsin. Bundan ham ko'pgina yoshlarni ko'rib yurgin. Allohim bundan baxt hazilaga bor. Allohu akbar. Ikromjon aka, endi siz boshqacha insonsiz-da. Nimaga? Yo, nima gapiradi? Yo, sizga ham niyatingiz alohida. Opamni ishlaman, niyatlarning sizniki alohida-da. O'tgan yili borganmidik, avvalgi yilmi? O'tgan yili. O'tgan yili boruvdik aka. Ana shu yerga borganimda boshqacha taassurotga tushganimda, qudolari o'zlarini akalarida, ukalarida ko'rar ekanlar. Bu akammi? Endi bundan e'tiborga ega bo'lish uchun odam boshqacha bo'lishi kerak-da. O'shani hayratga tushganim esingizda? Ha. Niyatlaringiz jigaringizga. Mana shu 51 yoshlarimni tabriklayman. Bunaqa yoshlarni yana 2ta, 3tasini ko'rsinlar Parvardigor. Umrlarini uzoq qilsin. Doimo mana shunaqa xursandchiliklarga yetkizsin. Parvardigor sizlarga ham mana shunaqa o'g'il qizlarni bersin Parvardigor. Hammamiz ham mana shunaqa kunga yetkizganiga Parvardigor o'ziga shukr. Yurtimiz hamisha tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinchligini bersin. Sizlarni ham omadingizni bersin Parvardigor. Hammamiz ham mana shunaqa onamlardagi shunaqa yoshlarni bersin. Buni hammasining tagida bitta narsa bor. Ayol kishidan rozilik bor. Asli hammasiga sababchi eng katta aybdor onam bo'ladilar-da. Turmush o'rtog'idan rozi bo'lishlik uchun avvalo yaxshi bo'lish kerak ayol kishi. Shaxsan o'zimizda ham-da ayolimiz bizga qancha mehribon bo'lsa, ayolimizni yaqinlariga ham biz qizg'anmasdan har qancha mehr berishga harakat qilamiz-da. Niyatlaringiz jigaringizga. Avvalambor opajonim tug'ilgan kunlaringiz bilan. Umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin. Iloyim mana shu ikkala o'g'lingiz sizni hajlarga jo'natsin. Iloyim shularni baxt kamolini ko'ring. Nevaralaringiz sizni hajga borganingizda kutib oladigan chiroyli yigit, ilmli, bilimli yigitlar bo'lsin. Shu armiyada yurgan o'g'lingiz ham o'sha yilda martabasi ulug' bo'lsin. Safarda yurgan o'g'illaringiz ham omadini bersin. Iloyim shu kelningiz ham qizdak, iloyim umrlari uzoq bo'lsin. Yana yaxshi kelinlar nasib qilsin. Shular nevaralar, chevaralaringiz ko'p bo'lsin. Shularni boqib, iloyim shular rohatini ko'rib yuring. Iloyim. Nimaki niyat qilsangiz, opajonim niyatingizga yetsin. Iloyim bor bo'ling, rahmat. Bolalikdan mehrini menga bergan, tullar bedor yulduzlar tergan. Atrofimda parvona bo'lgan men xolamni yaxshi ko'raman. O'zi yemay menga tutingan, xasta bo'lsam alam yutingan. Olis ketsam, olisga ketganlar bilasiz-a? Olis ketsam, onamday meni kutgan, men xolamni yaxshi ko'raman. So'zlaridan kuch oldim ziyo. Duoga uyim cheksiz bir dunyo. To qiyomat asrasin Alloh,
men xolamni yaxshi ko'raman. Farishtam, siz mening boyligim, dunyodagi eng chiroyligim. Yonimda yuring, yuzlarda doim men xolamni yaxshi ko'raman. Men xolamni yaxshi ko'raman. Mana ishlaganlar. Tamasi. Sizni mana shu mehribonlaringizni so'zlari hali so'zlar tugamadi. Singillarimiz ham turishibdi. Bularni ham niyatlarini eshitamiz. Niyatlaringiz. Assalomu alaykum. Hammangizga xolalarim shukibsizlar. Xola tug'ilgan kunlaringiz bilan umrlaringiz uzoq bo'lsin, rizqlaringiz baland bo'lsin. Iloyim hajlarga boring. Bolalaringiz orzu-havasini ko'ring. Xola, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Tabriklayman xola. Judayam boshqacha baxtdalar hozir. Ona, hamma niyatni eshityapman-da. Har bir aytgan so'zga farishtalar amin deydi-da. Mahmudaxon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz hammamiz. Qo'shni-qo'shnilar hammamiz. Umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin. Mana qo'shnimiz necha yildan bosh qo'shnimiz, bundan bag'iga yaxshi qo'shni bo'lib bolalarimizni baxtini ko'raylik, siz ham biz ham. Bolalaringizni baxtiga sog' bo'ling. Bundan bag'i. Yuzlarga kiring. Umringiz uzoq bo'lsin. Meni yo'qlab sizlar, Alloh sizlarni yo'qlasin. Allohim kabi tilolada namozli o'qishlik, kushilada hammamizni birgalikda namoz o'qishlikni nasib etsin. Hammayni hojona bulini, hojota bulini, bolalaringni rohatini ko'rib nima niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh niyatlaringni yetingni. O'g'illarimizni ham tanjonni sog' bo'lsin, qizlarimizni ham umr uzoq baxtli bo'lsin. Kattalarimizni umr uzoq, bizni rohatimizni ko'rishlik nasib etsin. To'y tomoshalarimizda bosh bo'lib yurishingizni hammayni nasib etaman. Ikromjon bilan Mahfuzani ham tanjoni sog' bo'lsin. Bolalarni rohatini ko'rsin. Allohim hojoni hojoti bo'lsin. Alloh yaxshi joylardan ato qilib, shu kelini qiz bo'lib shu 3 qiziga 4 bo'lsin. Amin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, Alloh niyatingizga yetingiz. Hammayni kelganlaringizga, tanjoningizga sog' bo'lsin. Allohim sabardagi ulug' begimni ham Alloh o'z asrasin, martabasini ulug' qilsin, peshonasiga bersin shu balomni. Nima niyat qilgan bo'lsa, Alloh niyatiga yetib, formalarni kiyib kelib, mahallani oldi bolasi bo'lib, meni mashinalarda olib yursin. Allohu akbar. Ayni damda qilingan duo boshqacha duo bo'ladi. Nega men doim duo so'rayman? Qo'nchlar ila yurak-yurakdan qilingan duo boshqacha bo'ladi. Onajon, bugun sizning mehribonlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina bitta ko'prik bo'lganligimdan, yana bir onaning ko'zlarida quvonchni ko'rganligimdan xursandman. Shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat.